Salomu aleyküm azizler. Dacia tahta otelliler. İçtimai tamamını kuzatucu. Neyse vatandaşlar. Andijon viloyati Paxtaobod tumani Mustaqillik mafiyi ve Mashal mafiyini bog'lovchi hudud. Şu yolunu bir necha yillar muqaddam amerikalik qandaydir homiliya asosida, qanaqadir bir fond asosida tekis ravon qilib asfalt qilib ketilgandi. Ko'rib turibsizlar, endi bu asfaltlar xonavayron bo'lib yotibdi. Open budget, falon budget deb bong urib, mana asosiy bog'chaga, maktabga, davlat ish, umuman davlat xodimlari qatnaydigan asosiy yo'lning ahvoli mana shu ahvolda mana. Mustaqillik mafiyasi. Yaqindagina bu hududga janob Babayev janoblari kelib, o'zlari ko'rib ketgan edilar. Adashmasak bir mashina shag'al to'xtirib qo'ygan edi. Janob Babayev, siz ham kelib shu yo'l bilan qatnab ko'ring bolachaqangiz bilan. Kelgan xulosa chiqarib baho berasiz. Sog' bo'ling. Agar baho qo'yishlik kerak bo'lsa, sizga baho yo'q, bebahosiz.